Bazı bir erkekler yosh bo'ladi. Kim nima desa, internetda bazı bir roshlar chiqib, biron nima desa, unga ishonib ketaverishadi. Bugun erkaklarni 3 ta xato fikrlarini ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Video oxirigacha juda ham qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lib olasiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Jinsiy aloqa paytidagi bir xillik jonga tegdimi? Yoki bo'lmasa jinsiy aloqa paytidagi yoqimsiz hidlar bezovta qilyaptimi? Unda sizlarga soft xushbo'y lubrikantlar to'plamini tavsiya etaman. Bular jinsiy aloqa payti noxush hidlarni, noqulayliklarni, kundagi quruqlikni, og'riqni bartaraf etadi. Eng asosiysi, homilador ayollar uchun ham bezarar hisoblanadi. Sababi tarkibi faqat va faqat o'simliklardan iborat. Soft lubrikantlarni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Birinchisi bu tez-tez jinsiy aloqa qilinsa, homilador bo'lish imkoniyati ortadi deb o'ylashadi. Postoyanna jinsiy aloqa homiladorlikka olib kelmaydi. Bu xato fikr. Buni hozir isbotlab beraman. Qarang, bir kun vaqtingiz bo'ladi, maksimum borsa 2 kun. Nimaga? Nimagaki ovulyatsiya degan narsa bor. Ovulyatsiya ayollarda bo'ladi. Bu tuxum hujayra follikulga yoriladi va tuxum hujayra chiqadi. Mana shu kuni aloqa qilsangiz, sizda homilador qilish imkoniyati ortadi. Har kuni aloqa qilish shart emas. Shuni bilib qo'ying. Hamma vaqt aloqa qilish homiladorlikka olib kelmaydi. Faqat bir kun vaqtingiz bo'ladi, maksimum borsa 2 kun. Ayolingizni homilador qilish uchun. Ikkinchisi, bepushtlikda faqat ayol aybdor. Ayolim homilador bo'lmayapti, ayolimning sog'ligida muammo bor, ayolimni davolatishim kerak deb o'ylashadi. Lekin bu juda xato fikr bo'ladi. Hozir buni tushuntirib o'taman. Erkaklar 50%, ayollar 50% sababchi bo'ladi homilador qilishda. Ya'ni bepushtlikda 50% erkaklar sababchi, 50% ayollar sababchi bo'ladi. Buni yaxshilab eshitib oling. Aziz erkaklar, aziz ota-onalar, aziz qaynonalar, yaxshi eslab oling buni. Mani kuyovim sog'lom, mani kuyovim gavdasi yaxshi, sog'lom kasal bo'lmagan, unda ayb yo'q, tekshirishga hojat yo'q deb o'ylashadi. Lekin bu juda xato fikr bo'ladi. Ko'pincha yonimga kelishadi, mani farzandim sog'lom, zabardast, mana dedi gavdalariga qarang dedi, uni tekshirish shart emas dedi. Lekin vaholanki yaxshilab tekshirib ko'rsangiz, farzandida muammo bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, sizning gavdangiz, sog'ligingiz, yuzingizga qarab turib, sizda nima bo'layotganligini bilib bo'lmaydi. Sizni tekshirib ko'rish kerak. Oddiy spermogramma analizi yetadi. Mana shu spermogramma analizini tekshirib ko'rish kerak. Keyin bir narsani aytib o'tishim kerak. Yonimga ko'pchilik kelishadi. Endi buni aytmoqchi emasdim, aytaman. Ba'zi bir ginekologlar erkaklarni ham davolashyapti. Ya'ni nima qiladi? Spermogrammani topshirtiradi, eriga ham ko'radi. Ha, sana soni kam ekan, mana bu dorini ich. Mana bu dorini ich. Bir oy ichadi, ikki oy ichadi. Foydasi yo'q bo'lmaydi. Qanishda foydasi bo'lmaydi. Tesh chalakka suv sosangiz turadimi suv? Turmaydi-ku, to'g'rimi? Tesh bachokka suv sosangiz turmaydimi? Buning uchun bizga mana shu qayerda tesh bor, mana shu bachokni shuni aniqlashimiz kerak, yaxshilab tekshirishimiz kerak. Bilib qo'ying do'stlar, spermogramma analiziga qarab turib lechena qilinmaydi. Spermogramma analizi bizlarga buyruq beradi. Prostatani tekshir, moyakni tekshir, qon aylanishini tekshir, gormonni tekshir, infeksiyani tekshir deb buyruq beradi. Biz mana shularni tekshirib ko'ramiz, qayerda muammo bo'lsagina shu muammoni bartaraf etsak, biz mana shu spermogrammani yaxshilab bilamiz. O'z boshimchalik yoki ba'zi bir endi nima desak bo'ladi. Androlog shifokor bo'lmay turib, mana shu erkaklarning bepushtligiga, erkaklarning jinsiy zaifligiga aralashib turib, xato davolaydigan vrachlarga ham tegishli bu narsa, har kim o'z yo'nalishida davolagani ma'qul. Bu mana fikrim. Agar fikrimga qarshi bo'lsangiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Albatta bu menga juda muhim. Aziz bo'lsalar, sizlar ham bilib oling. Erkak kishini androlog davolaydi, ayol kishini ginekolog. Buni eslaringizdan chiqazmang. Ey, sizlarga zo'r maslahatim. Eringni ham ko'raman degan ginekologga bormang. Ayolingiz davolayversin u, lekin siz emas.
sizni androlog shifokorda bo'lish kerak. Bu men birovni yomonlash niyatida emasman bu gapim bilan. Men faqat hozirgi kundagi asoratlarni juda ko'p ishonavering bemorlar. Mana shu ginekologlar o'z bo'shimchalik bilan har xil dorilarni berishadi, ukollarni qilishadi, erkaklarga ham aralashib vaqt o'tadi birinchidan, ikkinchidan battar bo'lib qoladi sustaniyas. I dorilash qiyin bo'lib qoladi. Shunaqa asoratlar bilan kelayotganlar juda ko'p. Men sizlarni o'ylab bu gapni aytayapman do'stlar. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Bilib oldingiz, 50% erkak, 50% ayol sababchi ekan homiladorlikda, ya'ni bepushtlikda. Shuning uchun eringiz ham, o'zingiz ham albatta tekshiruvlardan o'ting. Andrologga, ginekologga uchrashib. Uchinchi xatosi bu, masalan, bir marta homilador qilib qo'ygan, ikkinchisida men o'zi yana homilador qila olaman, menda muammo yo'q, men homilador qilib qo'yganman-ku degan fikr. Bu o'ta xato. Birinchidan, yosh o'tgan sari reproduktiv sog'lik kamayib boradi, pasayadi. Ikkinchidan, zararli odatlaringiz bor, ichish, chekishingiz bo'lishi mumkin, vaqtida uxlamasangiz bo'lishi mumkin, undan tashqari noto'g'ri ovqatlanish. Bular hammasi, может, travma oldingizmi, infeksiya, hammasi sizni reproduktiv a'zolaringizga ta'sir qiladi. Ya'ni homilador qilishingiz imkoniyatingiz kamayib borishi mumkin. Albatta, bir marta homilador qildim, yana qildiraman, menda muammo yo'q, borsan tekshir degan fikr ham xato. Agar ikkinchi marta homilador qilolmayotgan bo'lsangiz, albatta siz ham ayolingiz ham birgalikda tekshiruvlardan o'tganingiz ma'qul. Mana tushundingiz degan umiddaman. Hurmatli erkaklar, agar sizda quyidagi belgilar, quyidagi simptomlar bo'ladigan bo'lsa, vaqtni o'tkazmasdan androlog shifokoriga yozilishingiz mumkin yoki bo'lmasa meni ko'rigimga kelishingiz mumkin. Belgilarni eshitib oling, yaxshilab eshiting. Birinchisi, jinsiy aloqaga xohishning pasayib ketishi. Xohish bo'la turib, ereksiyaning, ya'ni jinsiy aloqada qattiq turmasligi, erta bo'shanish, avlodingizda genetik kasalliklar bo'lsa, homilador qila olmayotgan bo'lsangiz, ya'ni bepushtlik kuzatilayotgan bo'lsa va 45 yoshga yetmasdan utrini ereksiya bor, ya'ni ertalabki ereksiya jinsiy aloqada turishi sizda kuzatilmayotgan bo'lsa, vaqtni o'tkazmasdan qabulimga yozilishni maslahat beraman. Albatta, siz oldini olsangiz, kasalliklarni bemalol bu muammodan qutula olasiz. Ey, sizlarga zo'r maslahatim, mana shu belgilar bo'lsa, ularni internetdan izlab davolayman deb o'ylamang. Bu xato fikr bo'ladi va o'zingizni holatingizni battar qilib qo'yishingiz mumkin. Internetda ham hamma narsalar to'g'ri emas, bilib qo'ying. Shunaqangi unda tabiblar deymizmi, vrachlar ham bor. Tushundingizmi umiddaman? Mana shunaqa ular ko'pchiligi. Sizni sog'lig'ingizni battar qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun albatta shifokorga uchrashib, to'g'ri shifokorga uchrashib, tekshiruvlardan o'tib, bu kasallikni, bu belgilarni vaqtida aniqlab, to'g'ri diagnoz qo'yib davolaganingiz ma'qul. Yana bitta narsa aytish esimdan chiqib ketibdi. Agar uylanish yoshida bo'lsangiz, uylanmoqchi bo'lsangiz, maslahatim androlog shifokorga kamida 3 yoki 4 oy oldin uchrashing va tekshiruvlardan o'ting. Nimaga unaqa deyapman? Birinchidan, navbatda siz jinsiy quvvatingizni bilib olasiz, jinsiy holatingizni bilib olasiz, sog'lig'ingizni bilib olasiz, homilador qila olasizmi yo'qmi, mana shu bilib olasiz. Albatta, bu sizga birinchi navbatda o'zingizga bo'lgan ishonchni beradi. Agar muammo chiqadigan bo'lsa, sog'lig'ingizda uni davolashga mana shu 3-4 oy xudo xolasa yetadi. Albatta, tekshiruvlarda o'tishni esdan chiqarmang. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Hammaga katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.